Mana qaranglar, qaranglar, qaranglar. Ana so'kardinglar, beparosat sekinroq yop deysizlar mana. Xohlagancha yopsa ham, o'rtoqlar, endi bu muammo yechildi. Bu muammoni yechish oson. Faqatgina bitta dona shunaqa Zeekr 9X olsanglar bo'ldi. Nimaga, o'rtoqlar, bu videoni yozyapman? Zeekr 9X Ultra eng fulli lagan diskalarda, oldilari ham даже Black Piano qilingani, otliqqa yo'q mashina, hozir bizada ikkita bor. Narxi 99 ming, CIP Tashkent. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, сразу videolar tashlab beriladi. To'lov qilasiz, сразу ertasi kuni o'zida video, VIN kodlarni tashlab beriladi. Moshina 25 kunda Toshkentda bo'ladi inshaalloh. Shu dekabr oyini oxirigacha har xil форс-мажор larni hisobga olsak, Xagrusdagi очередь larni hisobga olsak, ya'ni грубо 5 yanvargacha ham Toshkentda bo'ladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlar qoldiraman. Xuddi shunaqa ultra lagan diskada piano qilingan, ko'k salonda, o'rtoqlar. Salonni ham ko'rishinglar mumkin. Keling, men o'zim ko'rsataman. Salonni ham ko'rishinglar mumkin. Qaranglar. Voy, mashalloh, bu jinnisiyu. Ha. Eng fulli, o'rtoqlar, сиденья lar orqaga aylanadigani. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ishonchli joylardan sipga, заказ ga mashina xarid qilinglar. Hozir Toshkentda 145 ming, 146 ming sotishyapti. 99 mingga olasizlar, 25 ming dollar растаможка qilasizlar eng fulliga. Bosinglar.